har bir kasbning sir sanoati mavjud uni o'zlashtirish uchun esa sabr va qanoat tajriba kerak bo'ladi ichki ishlar vazirligi tizimlarida shunday soha vakillari borki ular bajarayotgan vazifalar o'ta mas'uliyatni talab qiladi mana bu tasvirlar toshkent viloyati va poytaxtimizda joylashgan jamoat xavfsizligi xizmati jamoat tartibini saqlash boshqarmasiga qarashli kinologiya bo'limlarida tasvirga olingan kinolog xodimlar va ularga biriktirilgan xizmatlari 2022 yil mobaynida jami bo'lib 16400 marotaba profilaktik va ommaviy tadbirlar a ishtirok etishgan tergov tezkor guruhi tarkibida o'n ming olti yuz sakson marotaba sodir etilgan jinoyat va hodisa joylariga chiqilib ular ishtirokida to'rt ming o'ttiz ikkita shundan ikki ming to'rt yuz o'n yettita o'g'irilik va bir ming bir yuz o'n bitta giyohvandlik moddalari bilan bog'liq jinoyatlar fosh etildi kinolog xodimlarning kasb mahoratlarini oshirish shuningdek ularga biriktirilgan xizmat itlarining maxsus yo'nalishlar bo'yicha tayyorgarlik darajasini yanada yaxshilash maqsadida muntazam ravishda maxsus mashg'ulotlar seminar va konferensiyalar tashkil et etilyapti respublikamizda kinologiya sohasiga juda katta e'tibor qaratilib kelinmoqda tumanlararo kinologik guruhlari tashkil etildi naslchilik pitomni tashkil etildi kinolog xodimlar uchun maxsus malaka toifalari joriy etildi respublikamizning barcha hududlarida kinologiya bo'linmalari bazalari joriy etilgan kinologiya bo'linmalari obyektlarida kinolog xodimlar uchun barcha sharoitlar yaratilgan xususan o'sha o'quv sinfxonalari nasl ko'paytirish uchun alohida bloklar veterinariya bloklari xizmatlarni saqlash uchun e, valyerlar xodimlar uchun e, yotoqxonalar o'quv xonalari navbatchilik qismi xizmat xonalari to'liq ta'mirdan chiqarilib sharoitlar yaratilgan ichki ishlar organlarida asosan e, is qidiruv yo'nalishi giyohvand moddalarni qidirib topish portlovchi moddalarni qidirib topish antiterror va qorovul qo'riqlash yo'nalishi bo'yicha xizmatda foydalanib kelinmoqda hozirgi ki kunda kinologiya xizmati xodimlari o'zlariga biriktirilgan xizmat itlari bilan hududlarda joylashgan yo'l patrul xizmati maskanlarida xizmat olib borishyapti bir so'z bilan aytganda kinologiya xizmati xodimlari yurtimizda tinchlik va osoyishtalikni saqlash barqarorlik va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashga munosib hissa qo'shishayapti şey